Tabii, qancha? 45 yurgan. 45 ming yurgan, halol yurgan, ha? Aka, nechib so'rayapsizlar buni? 4000 so'rayapman, aka. 4000 so'rayapsiz, ha? Buni yili nechaga? 97. 97. Aka, mutlaq qanday? Bay bo'lmas. Qancha litsenziyasi, qancha muddatda? 3 yil. 3 yilga barterga bo'lsa ham, kopalt munosabatda bo'lsa ham olaveraman. Farqi barterga bo'lyaptilar, aka. Aka, bu Nexia sizdanmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, buni yili necha? 97. 97, probeg qancha? 1.5 o'tdi. 2700. Ha, shu 1.5 o'tdi deyaptilar. Aka, telefon raqamingizni beravering. 91 91lik. 443 443 5168. 5168 telefon raqamiga telefon qilasiz. Qaro Nexia xarid qildingizmi do'stlar? Aka, buni o'zingiz nechib so'rayapsiz? Buni 300 million so'm deyapman. So'm 300 million so'm, ha? Buni qanday variantlar, qanday buni barter? Barterga bo'lsa ham, kopalt munosabatda bo'lsa ham olaveraman. Farqi barterga bo'lyaptilar, aka. Faqat naqd pulga, lekin variantga yo'q. Boshqa faqat mashin variantdan boshqasiga yo'q. Tashlab berish. Audio sistema qo'yilgan. Mana yurgan probega 279 ming yurgan, chexol polik qilingan. Aka, buni kraskalar qilinglarda bu. Kraskasi bor. Ana sariq Nexia. Assalomu alaykum aka. Sizdanmi? Aka, buni ozgina ma'lumot bering, buni yili necha, buni necha so'rayapsiz, probegi qancha? 98-yil. 98-yil, ha? Ne ismi söylüyorsunuz? 3,5. 3,5? Probeyi kança? 110 bin yürgen, ha? Bakın bunun daki mutlaka ne? Bayi. Kança listeniz, kança mutlaka? 3,5. 3,5 listeniz bu, ha? Bunun hakkında variantla ne? Barterge, motion barterge? Hakkı nakit ya? Bir de rakamı zaten yorun. 412. Neçilik bu? 91'lik. 91'lik, 412. 82.43. 82.43 telefon raqamiga telefon qilib, shu sari Nexia haqida ma'lumot olib, shu Nexia xarid qilishingiz mumkin do'stlar. Biz salon qismlarini, bagaj qismlarini ko'rsatamiz, yana motor qismini. Yana shpika toza. Audio sistema qo'yilgan. Mana yurgan probegi. Arqa salon qismi. Chexol polik qilingan. Aka, buni dokumentlarini qanday qilamiz? Ijara, generalni, оформит? Yo'q. Farqi xohlaganingizni qilib berasiz, ha? Zapaska, damkrat, bolonka, hammasi bor. Bundan sari Nexia xarid qilmoqchi bo'lgan do'stlar, taksiga tayyor, 3 oylik litsenziyasi bor deyapti aka. Bemalol shu telefon raqamiga telefon qilib, sari Nexia xarid qilishingiz mumkin do'stlar. Bir bagaj qismi, motor qismidan ko'rsatamiz hozir. Mana motor qismi. Sons motor. Metan gazlar bor. Akkumulyator yangi qo'yilgan. Gidravlika rul. Motor xodovlar qanday aka? Javob berasan ularga? Yaxshi aka, javob beraman deb turibman. Mayli aka, charchamay savdo o'zi bersin. Mana yana bir sari Nexia. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Ayranlar bilan. Aka, nechib so'rayapsizlar buni? 4000 so'rayman. 4000 so'rayapsiz, ha? Buni yili nechaga? 97. 97 yil, ha? Probeg qancha? 2 kilo yurgan, ha? Buni aka, variant barter deganda? Yo'q. Faqat naqdga. Telefon raqamingizni aytavering. Audio sistema qo'yilgan. 91lik, aka. 91lik. 979. 979. 42. 42 telefon raqamiga telefon qilib, sari Nexia haqida ma'lumot olib, shuni xarid qilishingiz mumkin do'stlar, bir bagaj qismini. Motor qismini ko'rsatamiz. Aka, buni variantlari qanday? Variant faqat naqd. Naqd, ha? Buni litsenziyasi qancha bu? Litsenziya yo'q, bu sobsin. Sobsin, ha? O'zi suni sariq ekan bu, hech qanday narsa yo'q. Aka, qisqa motor, metan qo'yilgan 100 talik. Zapaska, bor. Damkrat bo'lon qilishlar aka qayerda? Bor, ha, mana hammasi yerda. Ichida ekan. Bir yon qismlarini ko'rsatamiz. To'rtta zyuradan mana sakan qo'yilgan. Bolalar yangi.
qo'yilgan. Gidravlik rul, rul. Zashniga ham qo'yilgan dugalari bor mana. Shundagim Nexan qartmoqchi bo'lganingizda bu yangi telefon raqamiga telefon qiling, shuni qartingiz. Mayli, akalar charchamanglar. Aka, bu Nexan kimdan ekan? Assalomu alaykum. Nechim so'rayapsiz aka? Buni 6800. Hozir 6800 so'rayapsiz, mana toza Nexia. Yili necha ekan buni? 15. 15 yil, ha? Probeg qancha? Probeg 45 yil. 45 mingga halol yurgan, ha? Kraskalar qayerlarda bu? Yo'q, yo'q. Javob, ha? Telefon raqamingizni aytib bering aka. Telefon raqam. Beravering. Mojman keman. Sizga murojaat qilar shuni Nexia xat qilmoqchi bo'lgan do'stlar. 91. 91 lik? 300. 55 25 telefon raqamiga telefon qiling, shu oq Nexia haqida ma'lumot olib, shuni Nexia xat qilsangiz mumkin do'stlar. Yana bir sizlarga salom qilsin, bagajsiz bilan ko'rishib o'tamiz. Aka, buni variantlari ham bormi? Yo'q. Motion barter deganda, mana yurgan 45 ming. Audi o'ziniki, chexol polilar hammasi radnoy. Kraska toza deyaptilar aka. Dokumentlar qanday bo'ladi? Ijara generalni, aforment. Farqi ham xohlaganini qila olishi mumkin, ha, obunachilarimiz. Faqat aforment. Mana motor qismi. Doz motor. Metan propan aka bu. Propan 4-inchi pokolenya. 4-inchi pokolenya propan qo'ygan deb turadi. Toza mashincha. Kimdakim shuni Nexan xat qilsa, bu yangi 55 25 necha raqam dedilar, o'shanga telefon qilib xat qilsangiz mumkin. 4 ta bo'lgan yangi mana diskada. Mana yana salom qilsam bir ko'rsatamiz. Bagaj qismidan kelamiz. Mana afishkalar toza. Aka, bagaj qismini ochaylik. Motor qada o'ylagan aka? Javob ham ularga. Motor qismi toza. Mana metaran propan qo'yilmagan, ha? Propan qo'yilgan desa. Mo zapaska qayerda aka? Zapaska berasiz, ha, bu narsa so'rasa. Damgrad polon qulash hammasi bor zapaska bor uyga deyaptilar. Kimdagi tushuniksizlar har qimosh bo'lmasa, boya aytgan raqamga telefon qilib har qim kirishingiz mumkin. Mayli, akalar charchamanglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Bayramlar bilan. Aka, buni ozgina ma'lumot bering Nexia haqida. Buni yili necha, buni necha so'rayapsiz? Nima ma'lumot beraman? Nima ma'lumot beraman? Yili necha buni aka? 2009. 2009 yil, probegi qancha? 1.5 yurgan, ha? Buni necha so'rayapsiz? 5000. 5000 so'rayapsiz, ha? Aka, buni variantlar qanday buni aka? Variant. Moshin barter pul tashab berish. Yo'q, yo'q, naqd. Faqat naqdga. Telefon raqamingizni aytib bering. 512. Nechilik u? 90. 90lik 512. 25-67 telefon raqamiga telefon qiling, shu Nexia haqida ma'lumot olib, shu Nexia xat qilsangiz mumkin do'stlar. Qanday savollar bo'lsa, shu telefon raqamdan bila olasizlar. Aka, bir bagaj qismini, motor qismini ochib bering, bir ko'rsatinglar obunachilarimizga. Mana bagaj qismi. Zapaska bor, propandami deyman, ha, o'shani propanda. Dangrad bo'lgan bo'lsa hammasi bor. Aka, motor xadovoylar qanday aka? Motor xadovoylar gapi yo'q. Javob, ha, kraskasichi? Kraska radni, kraska chiqsa puldan tashlab beramiz, ha, ozgina. Ozgina pul tashlab beramiz deyaptilar. Faqat naqdga. Akmatov yangi qo'ygan propan. Motor yangi qo'ygan. Javob deyaptilar, dugalari bor ana, motor hamma joyi javob mashina deyaptilar. Agar mashina ayb bo'lsa pulini o'tib beraman deyaptilar. Kimdagim shuni Nexia qatmoqchi bo'lganlar. Keladi aka, mana obunachilarimiz nasib bo'lsa ertaga bu mashinchangizni ko'radi, keyingi kuni kelib olib ketadi. Mayli akalar, charchamanglar. Aka, sarg'i Nexiani ham. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz, bayramlar bilan. Kayfiyatlar. Aka, buni Nexia haqida ozgina ma'lumot bering. Yili yurgan probegi summasi 2009.
2004 da bulun normal mi? 2009. Hı. Pollux. Hı. 1.6. Hı. Yürgene 2 kub. Ne söylüyorsun bunu? Bunga 4-2 süremiz kestirip veririz. Bunaka variant barter degen nerseler kanay bu pulun taşı 5 mosun barter degende. Faqat naqd ya. Bunlari yok. Dokumentlar kanay bunu. Top toza. Top simon ular bilan. Bunu yaxşı 1 yıl Ricardo Haydan. Yo, hiç mi yok. Top sunu tamam. Bunu kanay olgan adam icara dokumentlar kanay bilan aformat. Top sunu aformat qilib veririz tamam. İcara qilib berasiz ha? Yok. Faqat aformat qila olasiz. Obunachilar faqat aformatga bo'layaptilar aka. Ekrandagim shuni eksan farqmoqchi bo'lgan do'stlar. Aka telefon raqamingiz beravering shu 453409. Nechilik bu? 91lik. 91lik 405 34 34 09. 09 telefon raqamiga telefon qilib, shuni eksan farq qilib yoki qanday savollar bo'lsa bilishingiz mumkin. Bir ko'z tutan motor qism bagajlarini, salon qismlarini ham. Mana. Akkumulyator yangi qo'yilgan. Toza antifrizda. Metan bor, gidravlika rul. Diska da. Mana salon qismi. Audiostimizniki chexol poliklar radnoy. Orqa salon qismi. Bagaj qismini ko'rsatamiz. Mana bagaj. Zapaska, damkrat, balon qilish hammasi bor. Kimdan-kim sarini esa xarid qilmoqchi bo'lgan do'stlar, boyan telefon raqamiga telefon qilib xarid qilishingiz mumkin do'stlar. Mayli akalar, savdoyingiz bersin. Assalomu alaykum. Yitti. Neçim söylüyorsunuz hakan bunu? Ha? Neçim söylüyorsunuz? Görelim diyorum. Görelim diyorum. Sen yeni neçim bunu? 2007. 2007 para belki kança? Real. Real bir gana. Buna da barter variantla kanay? Yok. Bakın nak. Ya telefon rakamınızı atıyorum. 700-04. 90'lık mı? 700-04. 05 telefon rakamı telefon kılıç. Şu neksi rakamda malumat olup. Şunu hatırlayın kızımı göndersin bana. Oldun kısmını. 85 bin ne var? Avto makinası. Salon kısmını hem bir köşkü tutamız. Audio sistemi koyulgen. Bana yürgen para bege. Bana oku salon kısmı. Bana zabor okumazsan kiler. Türk de bunun yan yana bana dostlar. Zaten zaten kilit kilit zor tabii. Şimdi ben kimsin diye sakat mısın dostlar? Bu lazım mümkün. Tamam olayım, bakın sizden bu. Bu ne isim söylüyorsunuz? 5.5. 5.5 söylüyorsunuz ha? Bunun yılı ne çeke? 2008. 2008 ha? Para belki kanca? 80. 80 bin yürgen ha? Kim bakayım? Telefon rakamınızı atıyorum. 90. 90'lık? 500. 500'ün? 22.11. 22.11. Telefon rakamı, telefon kuruluşu. Neksi hakkında malumat olur. Neksi hakkında harita çengiz. Bugün göster. Bana bak salon kısmına köşürtemiz. Yürgen para belge. Audio sistemi koyuldu ya. Kim de kim sünneksiye kızık kalmıyorsa benim olur telefon kalıp sünneksiye hard koşun. Getirdiler. Ha ulan özü telefon kalıp bilerdiler siz özü sen. Ha mazım hayırlı zan götürken. Oğlun ana, aka şuna mozunga javob berib, krasas qilinglarda bo'lmoq aka. Shu yer sepilgan, udar unaqa narsa yo'q ha aka. Ustolga kelib bemalol ko'rish mumkin ha. Mana bagajni ko'rsatamiz hozir bir.
bor, zapaska, bo'lon kulish, damkrat hammasi bor mana. Kimdagim shuni eksan qaytirmoqchi bo'lgan do'stlar, mana telefon raqamini telefon qilib bilishingiz. Mayli aka, sachama savdo o'zi bersin. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bayramlar bilan. Yaxshimisiz? Nechta suryapsizlar buni eksani? 5000 deyapmiz. 5000 suryapsizlar? Buni yili necha aka? 2008. Yurgan probegi shu 2008. Toza alolar. Telefon raqamingizni aytasizmi? 93 lik. 91 lik. 402-68-70. 402-68-70 telefon raqamiga telefon qilib, shuni eksan haqida ma'lumot olib, shuni xarid qilishingiz mumkin do'stlar. Buni aka kraskalar qilarda bu. Javob, ha? Buni qanday variantlar qanday? Moshin barter, pul tashlab berish. Faqat naqd deb aytilgan yo'q, ha? Dokumentlar qanday bo'ladi buni? Ijara, generalni, oformat farqi yo'q, ha? Obunachilar. Mana aka yaxshi variant aytibdilar. Undagi shuni eksan xatmoqchi bo'lgan do'stlar, mana konsoler bor. Propanda. Dons motor, akkumulyator yangi. Xatlashingiz mumkin do'stlar. Mana bagaj qismini ham ko'rsatamiz hozir do'stlar. Aka, bu motor qadoylar qanday? Motor qadoylar. Javob, ha? Motor umuman bir marta ochilmagan deyaptilar aka. Bagaj qismi. Aka, u sotar emasman deyaptilar. Men o'zimni otimga mashina emas. Hay, ana qilamiz. Aka, o'zim otimga mashina deyaptilar, hech qanaqa narsa bo'lmaydi. Mayli aka, charchamanglar. Assalomu alaykum aka. Nechta yuryapsiz buni? Yaxshimisiz? Bayramlar bilan. Nechi pul? 6800. 6800 yuryapsiz, ha? Buni yili necha aka? 14 yilda probeg qancha? 31 ming yurgan, ha? Toza benzindan deyman uni aka. Benzindan. Telefon raqamingizni aytavering. 615. Nechi lik u? 93 lik. 655. 7454 telefon raqamiga telefon qilib, shuni eksan xarid qilsangiz mumkin do'stlar. Kraskalar qayerlarda bor ekan? Javob, ha? Buni variantlar qanday? Pul tashlab berish, mashin barter. Bagaj qismini ochib bir ko'rsatib bu narsalarimizga. Mana aka chiroyli mashinani aytibdi, tashkil qilibdilar ana. Kimda kim shu Nexia qarqmoqchi bo'lgan do'stlar, toza benzin mana, damkat bo'lan kulish hammasi bor. Zang ko'tarmagan mashincha. Motor qismini ham bir ko'rsatamiz. Toza benzindan, kraskasiga ham javob beraman deyaptilar. 4ta bo'lan mana yangi. Qancha yurgan aka? 31 ming yurgan Nexia, toza Nexia. Zavodskoy kraska. Javob kraskasi deyaptilar. 6800 lik Nexia so'raganlar uchun mana sons motor. Yurgan akkumulyator yangi qo'ygan, anti bo'lsa toza. Gidravlik rul. Mayli akalar, charchamanglar, savdo o'zi bersin. Assalomu alaykum aka. Nechta yuryapsiz bu Nexia sizani? 6. 6000 yuryapsiz, ha? Yili necha ekan buni? 13. Probegi qancha? 13 ta. 63000 mana yurgan probegi deyapman. Telefon raqamingizni aytavering aka. 90 lik. 299. 1538. 1538 telefon raqamiga telefon qilib, shuni eksan xarid qilishingiz mumkin do'stlar. Aka, buni variant barter deganda. Faqat naqd pul-ya? Buni dokumentlar qanday bo'ladi? Ijara generalni, oformat 130 ga o'tkazib olasiz-da. Oformat qilinadi, ha? Bagaj qismi, motor qismini ko'rsataylik. Oyliksmi? Avtonar YouTube. YouTube'da. 4ta bo'lan mana yangi. Mana motor qismi. Böyle böyle aka. Ustara temir bo'lon. Damkrat bo'lon kulich hammasi bu. Motor qismini ko'rsatamiz bir. Aka, buni kraskasi qayerlarda bu? Ha? Kraska. Javob, ha, kraska. Javob. Kraskasi chiqsa pulini tashlab beramiz. Kraska bepul beraman. Aka, vaqt sizlar variant aytdilar, kraska chiqsa deyaptilar. Mashina shuni minib ketaversin deyaptilar. Mana motor qismi. Dons motor, akkumulyator qo'yilgan yangi. Gidravlik rul. Yetangasi. 6000 so'm atlas yo'qida.